Ko'rib turibman, yangigan telefon. Nechi pulga olsiz buni? 1800. 1800, o'zi yangisi 1800, bu 7 ta sikl bo'lib bo'lgan. Manga aytishgan, что siz qimmat narxda olar ekansiz. O'shuning uchun man keldim. Hop, kelgan bo'lsangiz 1,5 ming bera olaman bunga. Men buni yangi qilib sota olmayman. Yo'q, man 1,5 ga sotmayman. 1700, 1800 ga olsangiz. Telefonda gaplashgan gapimiz bo'lmayapti-da. Siz oldingizga kelyapman, sakrab tashlayapsiz. Yo'q, man sakrab tashlayman. Yo'q, man bor realni Salom. gapirdim. Eringiz nimalar? Asal nima bor? Past narx aytyapti. Man katta narxga sotayotganimda olmayapti. Nima telefon muammo emasmi? Ha, menda telefoni bor. A sizni telefoningiz кнопочный vertuku. Shuni o'ylayapsan, asal. Hammasi knopkada o'ylayapsan. Bu nima ekan? Ha? Ha, bu qiziqtirmasa, ukam nechi pul olib qolasan? O'zi 20 ta mana qilib beradi. Qimmat telefon lekin. 10 ta bersang ham man roziman. Xursand bo'lib ketsa bo'ldi. Mana shu yig'latmagin. Aytgan anaqasini qilib ber. 10 ta 17 qilib beraymi puliga? 17 10 qilib bergin bo'ldi. 15 ta ham qilib beramiz buni puliga. Ya, gap yo'q, 10 ta qilib bersa man roziman.